Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Kasbiy pedagogikaning navbatdagi mavzusi uzluksiz kasb hunar ta'limi tizimida o'rta maxsus ta'limining o'rni va ahamiyati. Mazkur mavzu 5 ta rejadan iborat. Mana ko'rib turganingizdek, 5 derecede biz asosan bu mavzuda orta maxsus kasb hunar ta'limi tushunchalari bilan tanishamiz. Orta maxsus kasb hunar ta'limini rivojlantirishning maqsadini o'rganamiz. Orta maxsus kasb hunar ta'limini rivojlanish tamoyillari bilan tanishamiz. Mazkur mavzuni 4-chi rejasida orta maxsus kasb hunar ta'lim muassasalarining maqsad vazifalarini ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Va 5-chi rejasida uzluksiz ta'lim tizimida kasb-hunar ta'limiga qo'yiladigan talablar bilan tanishamiz. Mazkur mavzuning tushunchalari va tayanch iboralari mana ko'rib turganingizdek quyidagilardan iborat. Demak, bu mavzuda asosan o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi xususida so'z boradi. Shuningdek, tabaqalashtirilgan ta'lim haqida tushuncha beriladi. Ixtisoslashtirilgan maktab, kasb-hunar kollejlari, uzluksiz ta'lim, ta'lim tamoyillari, ixtisoslik hamda kichik mutaxassislik tushunchalari bilan to'ldirilgan mavzuning mazmuni va mohiyati yoritiladi. O'rta maxsus kasb-hunar ta'limi tushunchasi. Demak, o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi yo'nalishlari o'quvchilar tomonidan ixtiyoriy tanlanadi. Umuman o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi deganda biz uzluksiz ta'lim tizimining 3-chi bo'g'inida joylashgan o'rta maxsus kasb-hunar ta'limini tushunamiz. Bu ta'lim qanday tushuncha? Bu umumiy ta'limdan keyingi o'quvchi tomonidan ixtiyoriy tanlanadigan ta'limning turi hisoblanadi. Va bu bosqichda o'quvchi o'zi tanlagan ixtiyoriy yo'nalishda ta'limning keyingi bosqichini o'qishi nazarda tutiladi. Demak, o'quvchilarning imkoniyatlari va qiziqishlarini hisobga olgan holda ularning jadal intellektual rivojlanishi chuqur, sohalashtirilgan, tabaqalashtirilgan, kasbga yo'naltirilgan ta'lim olishni ta'minlaydigan ta'lim turi bu o'rta maxsus kasb-hunar ta'limidir. O'rta maxsus kasb-hunar ta'limining yana bir ko'rinishi kasb-hunar ta'limida o'quvchilar o'zlari tanlab olgan ta'lim yo'nalishi bo'yicha, deylik, gumanitar, texnika, san'at va boshqa sohalar bilim saviyalarini oshirish hamda fanni chuqur o'rganishga qaratilgan maxsus kasb-hunar ko'nikmalarini o'zlarida shakllantirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Bu ko'nikmalarni o'qishni muayyan oliy ta'lim muassasalarida davom ettirishlari yoki mehnat faoliyatida ro'yobga chiqarishlari mumkin. Shuningdek, o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi 1997 yil qabul qilingan ta'lim to'g'risidagi qonunning 3-chi moddasida shu ta'lim turi haqida o'rta maxsus kasb-hunar ta'lim olish maqsadida har kim umumiy o'rta ta'lim asosida o'qishning ma'lum bir yo'nalishini ixtiyoriy ravishda tanlash huquqiga ega joyi kiritilgan. Demak, mana qonundagi 3-chi moddadan ko'rinib turibdiki, O'zbekiston Respublikasining uzluksiz ta'lim tizimi bo'g'inida aynan o'rta maxsus kasb-hunar ta'limida tahsil olish uchun haqiqatda ham o'qishning ma'lum bir yo'nalishi ixtiyoriy ravishda tanlanadi va o'qishni davom ettirish tavsiya etiladi. O'rta maxsus kasb-hunar ta'limini rivojlanish maqsadi quyidagilar bilan belgilangan. O'quv jarayonini tashkil etilishi jihatidan yangi tipdagi ta'lim muassasalari hisoblangan o'rta maxsus kasb-hunar ta'limida bir yoki bir nechta zamonaviy kasb-hunarni egallash mumkin hamda tegishli o'quv fanlardan chuqur nazariy bilim olish imkoniyatini aynan o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi beradi. O'rta maxsus kasb-hunar ta'limi muassasalarida ta'lim olish o'quvchilarga o'z bilimlarini chuqurlashtirish va tanlagan ixtisosliklariga ega bo'lishni ham ta'minlaydi.
O'rta maxsus kasb-hunar ta'lim muassasalarining bitiruvchilariga davlat tomonidan tasdiqlangan namunadagi diplom ham beriladi. Bu diplomlar ta'limning keyingi bosqichlarida o'qishni davom ettirish yoki egallagan kasb ixtisosligi va kasb-hunar bo'yicha mehnat faoliyati bilan shug'ullanish huquqini ham beradi. Shuningdek, o'rta maxsus kasb-hunar ta'limini rivojlantirishning o'ziga xos tamoyillar ishlab chiqilgan. U tamoyillar uni ko'rib turganingizdek quyidagilardan iborat. O'qitish tamoyili, faollik tamoyili hisoblanadi. Bu tamoyilda asosan o'quvchini faolligi nazarda tutiladi. O'quvchidagi individual xususiyatlar, asosan ularning qiziqishlari, qobiliyatlari ma'lum bir sohani aniq bir yo'nalishiga qaratilgan bo'ladi. Ana shu yo'nalishda tashkil etiladigan maxsus fanlar doirasidagi bilim ko'nikma malakalar kasb ta'lim o'qituvchi tomonidan berib boriladi. Bunday kasb ta'lim o'qituvchisiga qo'yiladigan asosiy talab shundan iborat bo'ladiki, o'quvchidagi bor qiziqish va qobiliyatlarni, undagi imkoniyatlarni ro'yobga chiqarishda o'quvchini faolligini oshirishga qaratilgan pedagogik sa'y-harakatlar o'qituvchidan talab qilinadi. Buning uchun o'quvchidagi faollikni ko'ra olish uchun o'qituvchida kuzatish qobiliyati mukammal darajada rivojlangan bo'lishi kerak. O'qitish tamoyillarining yana bir tamoyili bu bilim ko'nikma va malakalarni o'zlashtirishni puxta bo'lish tamoyili. Demak, har bir o'quvchida bilim ko'nikma hamda malakalar o'zlashtirilishi uchun va puxta ularda puxta bo'lishi uchun bu ham o'qituvchining pedagogik faoliyatiga qo'yiladigan bitta talab hisoblanadi. Bunda asosan o'qituvchi o'zi avvalo akademik bilimga ega bo'lishi kerak. O'zi ta'lim berayotgan maxsus fandan chuqur akademik bilim bilan bir qatorda shu sohaning ustasi bo'lishi kerak. Talaba tomonidan o'zlashtiriladigan bilim ko'nikma hamda malakalarning o'zlashtirilishini puxta bo'lishida o'qituvchidan didaktik qobiliyatlar, pedagogik qobiliyatlar, pedagogik taktikalar hamda shu bilan birga pedagogik mahorat talab qilinadi. Aynan mana shu mazmundagi talab o'qitish tamoyilini bilim ko'nikma va malakalarni o'zlashtirishning puxta bo'lish tamoyilida o'z aksini topadi. Didaktik reduksiya tamoyili keyingi tamoyil o'qitishning bu tamoyilda o'qituvchi, ya'ni kasbiy ta'lim o'qituvchisi nafaqat ijodkorlik yoki qiziqish, o'sha qobiliyatlar, ma'lum bir sohani qobiliyati bilan yoki o'ta kuchli qiziqishi yoki o'sha sohadagi ijodkorligi, balki o'sha ijodkorlikni namoyon etuvchi ilmiy va mantiqiy tafakkurga ega bo'lishi va shu sohani, shu yo'nalishni nazariy jihatidan chuqur bilimga ega bo'lishi talab etiladigan tamoyil hisoblanadi. O'qitish tamoyillarining yana bir turi shuki, o'qitishning sistemaliligi va izchilligi. Bunda bu tamoyilga ko'ra o'qitish albatta tizimli ravishda amalga oshirilishi kerak va u soddadan murakkabga qarab, quyidan yuqoriga qarab, tushunmaslikdan tushunishga qarab boriladigan bilim ko'nikma hamda malakalardir. O'quvchilar tomonidan egallanadigan bunday bilim, bunday ko'nikma hamda malakalar albatta tizimli va izchillikda amalga oshirilishi kerak. O'rta maxsus kasb-hunar ta'limida o'qitish tamoyillarining yana biri namunalardan foydalanish tamoyili. Albatta, har qanday tashkil qilingan, loyihalashtirilgan ta'lim jarayonlarida olib boriladigan o'quv mashg'ulotlari albatta namunalardan foydalanish tamoyiliga asoslanishi kerak. Chunki o'quvchi tomonidan egallanayotgan bilim nafaqat eshitish orqali, balki ko'rish orqali 70% xotirada saqlanadi va ularning shu olgan bilimlari tasavvur xotira maydonida tasavvur ko'lamlari yordamida o'sha tasavvurida singdirish orqali xayoliga keltirish, ko'z oldiga
ko'z oldidan o'tkazish orqali amalga oshirilishi uchun namunalardan foydalanish tamoyiliga asoslanish muhim zaruriyat hisoblanadi. Shuningdek, o'rta maxsus kasb-hunar ta'limida ta'limni rivojlantirish tamoyillaridan yana bir muhimi bu o'qitishning tushunarli bo'lishi. Bu tamoyilda asosan ko'zda tutilgan mazmun shundan iboratki, kasbiy ta'lim o'qituvchi tomonidan berilayotgan har qanday bilim ilmiy asoslanish kerak va ilmiy asoslangan nazariya hayotdan olinishi va o'quvchining yosh xususiyatlarini hisobga olgan holda ularning dunyoqarashi, ularning fikrlash doirasi, ularning tafakkur dinamikasiga mos holda tayyorlanishi kerak. Ularga berilayotgan bilimning ilmiylik darajasi, falsafiy, mantiqiy nuqtai nazarlari bolani yosh xususiyatiga, o'quvchilarning o'sha qabul qila olish dinamikasiga mos ravishda tashkil qilinishi zarurligi ko'zda tutilgan. Va yana bir tamoyili bu o'qitishning tarbiyalovchi xarakteri umuman ta'lim jarayonida ta'limni tarbiyadan, tarbiyani ta'limdan ajratib bo'lmaydigan xususiyat ekanligini biz pedagoglar, umuman ta'lim beruvchilar tomonidan tan olingan. Bu narsa hamma yaxshi biladi. Demak, bo'lajak o'qituvchidan talab qilinadigan umuman kasb ta'lim o'qituvchisini ta'lim jarayonida, uning pedagogik faoliyatida, o'qitishda tarbiyalovchi xarakter albatta bo'lishi kerakligi, har bir mutaxassislik fanlarini, har bir mavzusi o'quvchida qaysidir ma'noda o'sha o'ziga xos mazmundagi tarbiyani bera olishi kerak. Masalan, o'sha tasviriy san'at darslarida yoki dizayn sohasini ma'lum ixtisoslik, o'sha mutaxassislik fanlarida deylik kompozitsiya mavzu fanlarini misolda oladigan bo'lsak, kompozitsiyani har qanday mavzusida o'sha detallarning qurilishi, asarning o'sha dunyoga kelishida har bir plan, har bir detallarning qurilishi, perspektivasi, joylashuvi qandaydir estetiklik talab qiladi. Demak, shu o'rinda o'quvchini biz estetik dunyoqarashini, estetik fikrlashini tarbiyalayotgan bo'lamiz. Mana xuddi shu nuqtai nazarni o'qitishda har qanday ta'lim, har qanday mavzu, har qanday ta'lim jarayonlari o'quvchini har joyda tarbiyalash xarakterini sezdirib turishi lozimligi nazarda tutilgan. O'rta maxsus kasb-hunar ta'limida kasb-hunar ta'limini egallayotgan har bir bo'lajak kichik mutaxassisda olayotgan bilimi ilmiy tamoyillarga asoslanish kerak. Ya'ni ilmiy faktlarga tayangan holda berilayotgan bilim asoslanish kerak. Misollar keltirilishi kerak va uni o'quvchidagi o'sha ilmiy dunyoqarashni yanada rivojlantirishga xizmat qilishi kerak. O'qitish tamoyilining yana bir biri bu ko'rsatmalilik tamoyili. Bunda o'qituvchi tomonidan o'quv jarayonlari tashkil qilinganda, albatta ma'lum bir predmet xususida so'z borayotganda yoki voqea hodisa xususida so'z borayotganda yoki bilim ko'nikma bilan qurollanayotgan o'quvchiga albatta o'sha haqidagi ma'lumotni yanada yorqin holatda ko'rsatib beruvchi ko'rsatmalilik, ya'ni jihozlardan, texnik texnologik resurslardan foydalangan holda berayotgan bilimimizni ko'rsatib berishimiz kerak, tushuntirib berishimiz kerak va o'quvchida olayotgan bilim albatta keng tasavvur bilan, keng tushuncha bilan idrok etilishi lozim. O'qitishda nazariya bilan amaliyotning bog'liqlik tamoyili. Bu tamoyil albatta haqiqatdan ham olinayotgan bilim nazariy jihatdan olinayotgan bilim albatta amaliyotga ko'chish kerakligi. Demak, o'quvchilar tomonidan egallanayotgan har qanday bilimni ular bilim albatta o'quvchida tushuncha hosil bo'lishi kerak. Qachonki tushuncha hosil bo'lsagina o'quvchida
anglash jarayoni sodir bo'ladi. Anglash jarayoni sodir bo'lgan paytda ma'lum bir ma'lumotga, bilimga yoki mavzuga nisbatan o'quvchida shu anglash, tushunish jarayoni protseslari to'liq amalga oshirilgan holda bolalarda amalda qo'llash imkoniyati dunyo vujudga keladi. Demak, o'sha ularda shu amalni qo'llash uchun ma'lum bir xulosa paydo bo'ladi. Demak, Bloom taksonomiyasini ketma-ketligi bo'yicha agar hisobga oladigan bo'lsak, demak, olingan bilim bilimdan tushuncha hosil bo'lishi kerak, tushunchani amalda qo'llay olish kerak. Qo'llangan bilim albatta analiz sintez qilinib, u pirovardida xulosa qilishgacha yetib kelish kerak. Ana o'shandagina har bir o'quvchi olgan nazariy bilimlarni bemalol amaliyotga mustaqil ravishda qo'llay oladi. Va yana bir tamoyil bu o'quvchilarning ongliligi va faolligi tamoyili. O'quvchilar ongli ravishda qabul qilgan bilim albatta puxta bo'lar ekan. Demak, biz o'quvchini kasbiy ta'lim tizimida kasb hunarga oid bo'lgan bilim va ko'nikmalar bilan qurollantirayotgan paytimizda albatta uni ongli ravishda qabul qilishiga ahamiyat berishimiz kerak. Va bunda o'quvchining kelajakda egallayotgan kasb sirlarini, bilim nazariyasi va amaliyotini o'zlashtirishda uning faolligini kuzatib, uning faolligini oshirishimiz talab qilinadigan tamoyil hisoblanadi. O'quvchilarni individual xususiyatlarini ham albatta hisobga olish tamoyili mavjud bo'lib, o'rta maxsus kasb-hunar ta'limida bu tamoyil juda ham muhim tamoyil hisoblanadi. O'quvchilarni individual, ya'ni yakka alohida bir xususiyatlari mavjud. Bu xususiyatlar uning temperamenti, uning xarakteri, uning qiziqishlari, uning qobiliyatlari va hokazolar. Demak, biz har bir o'quvchiga ta'lim berayotganimizda albatta ularning individual xususiyatlarini hisobga olishimiz zaruriyatligi shart etib belgilangan. Xo'p, kasb ta'limi tamoyillarini tizimlashtirishga bo'lgan yondashishlarga quyidagicha fikrlar barcha qator yoki qator olimlar tomonidan fikrlar bildirilgan. Masalan, Sadkin ta'lim tamoyillarini quyidagicha belgilaydi. Ilmiylik, har tomonlamalik, hayot bilan aloqadorlik, tabaqalashtirish, tizimlilik, o'quv fanlari orasidagi o'zaro aloqadorlik, tizimlilik va joriylik ta'lim uchun juda muhim deb hisoblanadi. Agarodnikov rus pedagogi tomonidan esa o'z tadqiqotlarida ilmiylik, g'oyaviylik, tarixiylik, tizimlilik, nazariya va amaliyotning birligi, ta'limning hayot bilan aloqasi kabi ta'riflarni asosiy sifatida tamoyillarni ajratib ko'rsatadi. Yana bir pedagog Bartishev esa kasb ta'limi mazmunini ishlab chiqarish va mehnat jarayoni rivojlanishi bilan uzviy bog'langan holda tasavvur etish kerak deb hisoblaydi va ta'limning quyidagi tamoyillarini belgilaydi. Ilmiylik, tizimlilik va joriylik. Amaliy ta'lim bilan ishlab chiqarish mehnatining birligi. Yana bir olim Skakun tomonidan kasb ta'lim tamoyillarini quyidagicha talqin qiladi. Ilmiylik va g'oyaviylik kasb ta'lim hunarini egallash uchun juda muhim. Ta'lim, tarbiya va rivojlanishning birligi, ilmiy texnika taraqqiyotiga ta'limni bog'liqligi, politexnizm malakali ishchilarni tayyorlash barcha tomonlarning bir-biriga aloqasi hamda ta'limning birligi va tabaqalanishi tamoyillari kasb ta'limini o'rganishda juda muhim deb hisoblaydi. Va yana bir pedagog olim Belyayeva tomonidan ta'limda xalqchillik, ilmiylik, politexnikalik, tizimlilik, muqobillik, politexnik va kasbiy ta'limning birligi hamda o'zaro aloqasi, fanlararo va majmuaviy o'zaro aloqadorlik, kasbiy safarbarlik, ta'limning egiluvchanligi va turg'unligi mujassamlashgan hamda tabaqalashganligini ta'limning asosiy tamoyillari sifatida talqin etadi.
O'rta maxsus kasb hunar ta'lim muassasalarining maqsad vazifalari quyidagilardan iborat. Umuman kasbiy ta'limning maqsadi avvalo jamiyat va davlatning talab hamda ehtiyojiga binoan shakllantiriladi. Demak, bunda o'rta maxsus kasb hunar ta'limining maqsadi aniq soha uchun davlat ta'lim standartlari doirasida bilim, ko'nikma hamda malaka va shaxsiy fazilatlarga ega bo'lgan kichik mutaxassisni tayyorlab berish. Shu o'rinda yana bir maqsad belgilangan kasbiy ta'limning maqsadi avvalo barkamol shaxsni shakllantirish va shu bilan birga mehnat bozorida raqobatbardosh, yuqori malakali, keng ixtisosli mutaxassis kadrlarni tayyorlash o'rta maxsus kasb hunar ta'limining maqsadi va vazifalariga kiritilgan. Bugungi mavzuyimiz qisqachagina shulardan iborat edi. Mana sizga havola etilgan o'z-o'zini tekshirish uchun savollar 5 ta savoldan iborat. Savollarga javob berishingiz bu sizning olgan bilimingizni nazorat qiladi. Demak, sizga bu mavzu bo'yicha quyidagi mustaqil ish topshiriqlari belgilangan. Birinchi mustaqil topshiriqlarning birinchisida siz quyidagi toifalash jadvalini to'ldirasiz. Mana asosiy e'tibor qaratadigan jihati shunda bo'ladiki, bugungi kunda o'rta maxsus kasb hunar ta'limini ikkita turi olingan, mana ko'rib turganingizdek ixtisoslashtirilgan maktab va kasb hunar kolleji. Bugungi kunda ixtisoslashtirilgan maktabni men dizayn misolida oldim. Tasviriy yo'nalishli kasb ta'limidagi talabalarimiz esa shu tasviriy san'at yo'nalishi bo'yicha olishi mumkin. Bemalol o'rta maxsus kasb hunar ta'limining bugungi kunda ixtisoslashtirilgan maktabning bugungi kundagi vazifalarini siz albatta mana bu bo'sh kataklarda to'ldirasiz va ixtisoslashtirilgan maktabni tashkil etish haqidagi barcha ma'lumotlarni esa bilgan ma'lumotlaringizni izlangan holda mana bu yerga tushirasiz. Keyingi qiladigan ishingiz kasb hunar kollejlari. Bugungi kunda kasb hunar kollejlarining vazifasi nimalardan iborat? Mana bu kataklarga to'ldirasiz va kasb hunar kollejlari qanday tartibda tashkil etilishi xususidagi ma'lumotlarni esa bu yerga to'ldirasiz. Mustaqil ish topshiriqlarining ikkinchi ko'rinishi o'rta maxsus kasb hunar ta'limi jumlasiga klaster metodini ishlab chiqish. Bunda mana namunadagi klaster ko'rinishidagi namunaga e'tibor bergan holda asosiy o'sha markazga o'rta maxsus kasb hunar ta'limi jumlasini kiritasiz va shu tushuncha bilan bog'liq barcha mazmundagi so'z birikmalarini va tushunchalarni tayanch so'zlarini atrofiga tarmoqlashtirilgan holatda kirgizib, mavzuni yoritishga harakat qilasiz. Mustaqil ish topshirig'ining uchinchisi bu tushunchalar asosida matn tuzish metodini bajarish. Bunda siz e'tibor bering. Quyida keltirilgan tushunchalar bilan tanishib, ular asosida konspekt daftariga qisqa mazmunli matn tuzasiz. Mana tushunchalar e'tiboringizga havola etiladi. Hurmatli talabalar, shu bilan mavzuimiz o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha.